O'zbekistonda yangilik, akalar, xalq kutgan kunlar keldi. Bundan bitta oladigan bo'lsangiz, вообще maza ko'rasiz, undan tashqari komfortni his qilib oladigandan bo'ladi. Bu nima deganlar uchun mana shunday original narsalar bo'ladi, original пружина lar bo'ladi. Bu nima deganlar uchun mana shunday качели larimizni пружина lari bo'ladi. Bundan bitta qo'ydigandan keyin bemalol 250-300 kilogacha yuk ko'taraveradi. Ikki kishiligi bo'ladi, номер 1 zo'rlardan bo'ladi. Xohlagan расцветка ngizni bemalol tayyorlab berishaveradi. Agar bizni kanaldan chiqsangiz, bitta качели olasiz, mana shunday savatchalarni bonusga qo'shib berishadi. Narxiga keladigan bo'lsak, 1 million 800 ming so'm, Vodiy Toshkentgacha доставка lari mutlaqo bepul. Undan tashqari rotan stol, stul kerak deganlar uchun to'rttaligi 1 million 600 ming so'm chiqadi. Deko fasonimiz sakkiztaligi kerak deganlar uchun 3 million 300 ming so'm, oltitaligi 2 million 300 ming so'm bo'ladi. Albatta, доставка lari Vodiy Toshkentgacha bepul. Deko komfort bo'ladi, to'shakchali zo'rlardan bo'ladi. Narxi oltitaligi 3,5 million so'm, sakkiztaligi 4,5 million so'm chiqadi. Izabella kerak deganlar uchun oltitaligi narxi 5,5 million so'm, sakkiztaligi 7,5 million so'm. Eng zo'rlardan, komfortlardan bo'ladi. Xohlagan расцветка ngizni bemalol tayyorlab berishaveradi. Доставка Vodiy Toshkent bo'ylab bepul. Pastda raqamlar qoldiramiz. Bemalol aloqa chiqarsa, Eldor Zon desangiz, скидка lar qilib berishadi.